Jennifer Kingman, Gen of Music. Yeah. O'tiraman yana qorong'i xonada bir o'zim. Qoranchig'i kengayadi, qizarib ketgan ko'zim. Yana chakdingizmi deyman, faqat seni o'ylaganman. Chakkan paytimda ham jonim san haqingda o'ylaganman. Yuragimga ko'mdim borim sani bu kulishlaringni. Настрой da esladim jonim sani qarashlaringni. Azob chekaman deyman, buni sen tushunmaysan. Mani o'rnimda bo'lsang, hayotga qaytolmaysan. Azob tomiga tortadi go'yoki bir mahbusman. O'tirganman doriga, orqaga qaytolmasman. Tutasan jonim o'zingni xuddi bir malikadek. Shirin so'zlaringni borib mandayin mahbusga ber. Qulog'imda naushnik, unda bir sokin qo'shiq. Tiklayapti xotiramni sani sevgingga qo'shib. Eslamaslikka harakat qilyapman ko'zlaringni. Qara ahvolimga bir nafrat bor so'zlarimda. Qora ko'zligimman, yurak deydi faqat san. Nega daydi qilding mani, shu ko'zingga cho'kdim sandan. Qora ko'zligimman, yurak deydi faqat san. Nega daydi qilding mani, shu ko'zingga cho'kdim sandan. Aql o'rgatadi menga hamma o'zicha aql. Yuragingda xonalar shunchalar ko'pki nima qil. Sevgi sen uchun o'yinchoq, buni juda yaxshi bildik. Qara hazil huzul qilib xuddi shu joygacha keldik. Mani sevgim sani hayotingga bo'ldi katta ustun. Boshqalarning shirin so'zi doim manikidan ustun. Chakmayman degan qasamimni mani yana buzdim. Qara atrofim tuman, o'rab oldim mani tutun. Kel yana kel, uzat menga qo'llaringni ber. Yuragingni tubidagi shirin so'zlaringni ber. Man o'sha mavzu hikoyasi juda uzun. Bolaman hayotdan umidin uzgan butkul. Musiqa ohangi taraladi xuddi men uchun. Qo'shiqlarim hammasi atalgan faqat sen uchun. Qarajon, qildingsan mani chalajon. Qachongacha o'rningni bosadi tamaki tutun. Yeah, tamaki tutuni. Tamaki tutuni. Tamaki tutuni. Qachongacha o'rningni bosadi tamaki tutun. Qora ko'zligimman, yurak deydi faqat san. Nega daydi